漫画偉人物語。名もない草花虫けらたちを愛し育てた人がいた。自分を犠牲にふるさと国を戦い守った人もいた。後に続け青春たちよ、後に続け遅くはないさ。急ぐことは難しいが、時に振り返ることはもっと難しい。Taxminan 130 yil burun Shimoliy Yevropadagi tish shahar Stokgolmning bir bo'limida Alfred Nobel ismli og'riqchan bir bola yashaydi. Uning dadasi ximiya olim bo'lib, Rossiyaga xizmatga ketgan edi. Bugun u dadasining Rossiyadan o'tgan xatini topshirib oldi. Xatda yer minas yasayman debdi. Men yer minasının nima ekanligini uqmasam. Yer minasi degan emas, partlatqich dorining bir xil o'zgartirilgan shakli bo'lib, uni yagi ko'mish orqali hujum qilgan dushmanni bir xil tarbar qilib bo'ladi. Buningda minani ko'mgan taraf bosish qanday chiqim topmaydi. Men bundan keyin mana shu narsani yasab chiqmoqchi. Hozir sinaq boshlandi. Oo, hoş haber. Muvaffaqiyat qozondim. Bundan keyin sizlarni akilib olaylik, birga o'taylik. Apa, dadam qalsa uni kashfiyatchi ekan. U xetida zotimizni qurplay deb qoldim debdi. Berib ko'rib kelgan bo'lsam, qalsa yaxshi bo'ladi. Nobel, yana bir mezgil ta'xir qil. Rossiya biyadin ko'p so'g'aq. Chidmay qolasanmikin? Hech qisi yo'q. Nobel og'riqchan bo'lg'achqa maktabda o'qiyanmagan. Ammo u hamisha jim o'ltirmaydi. U to'la og'irg'achqa kitob o'qishga boshqa bolalardan bakrak amroq edi. Hamma narsaga qiziqadi. Nimani ko'rsa, shuni qilib boqisi keladi. Bo'libmi u dadasi yasagan portlatqich bombaga bakli qiziqib qolgan edi. Shunga opsi uningdan qattiq andish qiladi. Ammo u ham she'rga, ham rasmga amroq xushxo'y bola edi. Qara buni. Ko'rdim. Ben qaytib keldim. O, akam kepti. Nobel, sinov natijangni aytib keldim. Rostmi? Akla ko'rib baqay. O, hammasi a'lochi bo'ptimi? Oh, qolsizkansan jumo. Shuncha tili og'ribmi? Yana hammasida a'lo bo'lgandikin. Appaq balan, dadang anglasa, qancha xo'sh bo'p ketdi. O'smir Nobel uchun kunlar nihoyatda baxtli o'tadi. Ammo g'oyda ba'zi bir yetishsizliklarmi bo'lib qoladi. Dadamni bir ko'rib olgan bo'lsam, qalsa yaxshi bo'ladi. Shu yil kuzda dadasidan oxiri xat va yo'l rasvodi keldi. Shuning bilan Nobel oilasidagilar bilan kemiga o'ltirib Peterburgga, ya'ni hozirgi Leningradga bordi. Oila a'zolarining jam bo'lgan vaqti oz qolgan edi. Dadam ana bizga qo'l shart qilyapti. O'smir Nobelga uzundan beri ko'rishmagan dadasi nihoyatda ruhli ko'rindi. Dadasi ularga hem cho'ng, hem hashamatlik uy tayyorlab qo'ygan edi. Opisi dastlabida Nobelning salomatligidan ansirgan edi.
Ammo hozir bu isil o'ylarni ko'rgandan keyin uning ko'ngli joyiga tushdi. Nobelda ximiyalik tajriba va zavoddagi xilma-xil ishlarni anglabla zo'r qiziqish paydo bo'ldi. Tajribaxona portlatish bombasining materiallari, ya'ni kaliy silistras, o'ngurt va yog'och ko'miri qatorliq narsalar bilan to'lib ketgan edi. Portlatqich to'g'risi degan shu. Qandaq? Tadqiqotni birga qilamdiq. Bo'ladi, yaxshi gap. Otiballa Nobelning tadqiqot temasi texmi zo'r portlash kuchiga ega dori yasab chiqishi edi. Qara portlatish to'g'risi zamondan qoldi. Bundan keyin neytronat poliglitserilli portlatish to'g'risi ishlatilgan ekan. Shuningdan keyin Nobel dadisi bilan neytronit poliglitserilli portlatish to'g'risining tajribasini birga ishladi. Bunda qudratli portlatish to'g'risining insoniyat jamiyatida tunji qatim maydoniga chiqishi bo'lsa-mu, lekin uning yetarsizligi oz emas edi. Ya'ni uning portlash iqtidorini to'g'ri mo'ljalligini bo'lmaydi. Nobel 30 yoshga kelganda Shvetsiyaga qaytib keldi. U portlash iqtidorini mo'ljalligini bo'lmaydigan bu dorini bo'ysundirish uchun nurg'un qatim qayta sinab ekbadi. Muvaffaqiyat qozondik. U kichkina pistonning ichiga portulg'ich simab qo'ydi. Mana bu Nobel tadqiqot chiqqan neytronit poliglitserilli portulg'ich to'g'risining peltisi edi. Bu o'zgarishchan portlatish to'g'risi hozir har qaysi joylardagi qurilish o'rinlarida o'zining qudratini namoyon qilmoqda. Nobelning tadqiqotimi kundan kuniga gulinib o'tadi. Ammo endi pulni toza topadigan bo'ldik. Dadisining ideyasida to'g'ri bo'lmagan ba'zi bir qarashlar paydo bo'lishga boshlagan edi. Dadam meni ajab tanglik qo'yg'ili turdi. Qadrligim, men sizlarni hargiz portlatish to'g'risiga aylantirib qo'ymayman. Yo'q, uni cho'qim portlatish to'g'risi yasab qo'rqinchli bir nima chiqish kerak. Bo'lmaydi dada, unda qilsa qanday bo'ladi? Hey, bu ham davlatga foydali, ham o'zimizga pul topadigan ish. Bo'lmaydi. Uni elektr stansiyasi va tonel yasashga ishlatish kerak. Portlatish to'g'risi asli urush jarayonida taraqqiy qilgan. Fan texnikani urushga ishlatgandilar. U ondan taraqqiy qiladi. Oldi bilan uni urushga ishlatish kerak. Dada, siz nima desingizdan? Men bunday narsalarni portlatish to'g'risi yasashga hargiz yo'l qo'ymayman. Nobel o'zi uchun eng qadrli dadisining gapini bir yoqqa qayirib qo'ydi. Shundan keyingi bir mezgil ichida nurg'un joylarda neytronit poliglitserilli dorining portlash voqeasi yuz berdi. Bu voqea asosan neytronit poliglitserin suyuqligini obdan bir taraf qilinmaslik yoki obdan saqlanmaslikdan kelib chiqqan edi. Keyin hatta Nobelning tadqiqot o'ylarimi portlab ketdi. Portlatish to'g'risi asli bo'ysundirg'il bo'lmaydigan narsa emas. Ishni boshdan boshlash kerak. Nobel uzun yillik tirishish orqali tadqiqot uyini qayta sep chiqdi va suyuq holatdagi neytronit poliglitserindan foydalanish usulini kecha kunduz jafoliq tadqiq qildi.
Mening deganim mushu shu. Mushunda qilganda uni har qanday joyga bexatar yo'tkab bag'ili bo'ladi. Shunday qilib u neytronit poliglit sirini to'piga aralashtirdi. Nobel buningdan tuyuqsiz ilhomlanib, bu qiyin masalani oxiri yechdi. Durust, kuch-qudrat. Bundan keyin uni qudratlikdan namay portlatish to'g'risi deb atay. Bu dora seriq portlatish to'g'risi deb ataldi. Shundaqla hozirgi zamon madaniyatini yoritishdagi eng dastlabki turtkilik kuchga aylandi. Uningdan burun ishlash mumkin emas deb qaralgan har qanday qurilish mana endi osonlik bitadigan bo'ldi. Ammo Nobel o'ylab boqmagan mundaq bir ish yuz berdi. Meni portlatqich dorilarimni urush ishlab kelib turibdimi? Bu qanday gap? Men ularni mushna qilsin deb umr bo'yi. Lekin bu portlatish to'g'risining xatoligi emas. Gap uni ishlatgan odamda. Nobelning qarashicha, barliq omillar ichida tinchlikparvar insonlar eng muhim omil edi. Shunga u keyin portlatish to'g'risidan topgan barliq boyligini fond qilib, Nobel mukofotini ta'sis qildi. Shon-sharafning simvoli bo'lgan bu mukofot Nobelning tinchlikni va insonlarning taraqqiyot ishlarini qizg'in so'ydigan qalbining mangu namoyandisi. asrning oxirgi mezgilida Yevropa qit'asidagi nurg'un ko'chmanlar erkinlik va umidini deb Mayflower nomli kemaga o'tirib Amerika cho'ng quruqligiga keldi. Lekin Amerikaning echilgan rayonlarining ko'p qismi ta 18-asrning o'rtalariga qadar yana Angliya mustamlakalarining qo'lida edi. Amerikaning mustaqillik jangi boshlanishdan burun Bostonning shahar atrofi rayonidagi chorvachilik fermasida kishilarning hurmatiga sazovar bir balla shoyi yashaydi. Anim bosu yuhan bilası bir ilindi. Nimga yo'q, aka? Apla cho'toq bo'ldi. Oldirab qo'shib ketmanglar. Biz tushmaganda muhaqlar tushgan. Cho'g'lar hamisha qilib tushadi-ku. Cho'g'larmi hamisha mishadi chiqiladi-ku. Shunday xo'sin amsa. Nima? Amalar boyoq kelinglar. Ko'pchilik, biz bu toshlar bilan sosiqda bir priston solsak qandoq? Priston? Ko'pchilik, mana dugulaylik toshni ko'rdinglarmi? Bu toshlar bir priston selishga yetib oshudi. Ammo bu o'y sog'il aka qo'ygan tosh tursa, O'y selish bilan priston selishning qaysi ko'p sondagi kishilar uchun foydali. Bu biz astoydil o'ynashga tegishli masala. Uqdinglarmi? Yanılar mumkin. Ammo sen qaror qildik. Priston selishni darhol boshlaylik. Qaror qilindi. G'ayrat qilinglar. Qarab turinglar. Men qaranglar. Mana hozir.
Franklin kichik do'stlar bilan birga yasagan bu yo'l va Priston haqiqatan yaxshi bo'lgan bo'lsa-mu, lekin Ay, bomba çatak oldu. Çatak oldu. Sana haksız sordum. Bu Pristan'ı işçi yallab yasatmaganken. Duruz, bu çoğun birisini çaqçaq qilgan ishi. Ama ular nayet yaxşı yasaptı. Biz so'di qilsak, mala kirdiğanga lazım bo'lgudek. Gapim to'g'ri mu? Sen tekin maqtab o'tabsan, ha? Qaysi tekkan u? Undaq ma'didan aşqan banmı? Bu çoğun bir balning qilgan ishi. Bir balının. Franklinning eli qaramzadisi shu. To'xtislar. Çoğun shu. Franklinning o'yi 7 balası var. O'g'il dili o'rni bor. Qaysi bo'g'iydi? Cho'qim Franklin ismli heliqi 10-chisi shu. Dal, o'zi shu. To'g'ri, çoğun shu 10-chisi. Franklin deydigan eli qaramzadidan qilgan ishi. Tug'ilgan kuningizga muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningizga muborak bo'lsin. Bu tug'imni ichib qolib ketdi. Nima degan mezillik. Franklin! Franklin, bu yoqqa chiq! Bu yoqqa chiq! Arist efendi, bu bala bir anasını buzib etdimi? Bir narsani buzib o'tgan gap emas, efendim. Moshundaqmi ish qilamdi deyman. Bu işi hakikaten kamlaşmaptı. Franklin, rast şunda kıldın mı? Ha? Rost shundoq qildim. Man qara! Arset efendim, bu Priston hamma odamga foydali emasmi? Shunga men toshning egisimi cho'qim bu ishdan xo'sh bo'ladi deb o'ylayman. Ayting, shundoqmi? Quruq gap! Franklin, Arist efendinin gepi urulluq. Ballarım, sizlerinin şu nersi cezme isimladı bolsun. Kişiler üçün faydalı iş qilishning o'zi yaxshi ish. Ammo bunun bilan boshqalarga ziyon selish yaxshi ish emas. Yalğız bu ishlar emas. Dunyodagi barliq ishlarning hammasi shundoq bo'lishi kerak. Gapimni uqdingmi, Franklin? Ha? Uqdim dada. Arist efendi, men xato qilibman. Xafa bo'lmang, meni kechiring. Kechiring. Qandaqroq? Gerek yok. Bu bala karamet adam bo'g'dek. shuningdan keyin Franklin ommaning manfaati uchun haqiqiy bosh qotirdigan bo'ldi. Keyin u aksining zavotida ishlagach o'gandi. 25 yoshga kirgan yili qiroatxona ochdi. Bu uning jamiyatga chiqib ishlagan ishining tunji qadami edi. Undan keyin pochtaxona boshlig'i va shaharlik parlamentning parlament a'zosi bo'lib saylandi. Olim Franklinning eng muhim faoliyati chaqmoq chiqishni sinab qilishdan boshlangan. Ayni vaqtda kishilar chaqmoqni Xudoning g'azabining ifodasi deb qaragan. Shuni portlatqich dora va moy qatorliq xatarlik narsalarni cherkovning yer osti uyiga qo'yib qo'ysa xatar chiqmaydi deb qaragan. Amaliyotda u narsalar o'xshashda chaqmoqning zarbisiga uchragan. Kishilar chaqmoqning zarbisidan qanday mudofaa qilish kerak? Chunki bu haqda boshqalardan haqiqatan cho'nqir o'ylagan. Çok acayip oynaydı kadar. Ay! Qaranglar! Ushdi! Çatmak hakikaten özgürlük ekan. O'ylamagan ish. Andaqda bu topni yega urganda chaqmoqda qo'rqishdan ojiz qolmaydi ekan.
Keyin Franklin yana kishilarning turmushiga xo'shallik ep keladigan eg'iz garmoni, cho'gin, qo'sh fokusliq ko'zoynak qatorliq narsalarni kashf qilgan. Davrga ergishib, uzluksiz olg'a besiyotgan mijozi ochiq bu amerikalik zot keyin Amerikaning mustaqilligi uchun qahramonlarcha jangga qatnashgan. U Amerikaning mustaqillik urushi mezgilida siyosiyon va diplomat sifatida egilmay sunmay kurash qilgan. Erkinlik uchun elib berilgan bu urush oxiri muvaffaqiyat qozongan. Hozir Amerika mustaqil bo'lg'ili 200 yildan oshdi. Amerika xalqi hozirmi bu zulm uchun ishlashni sharaf deb biladi. 你能够在这块广阔的土地上服务，引以为荣。 遊び好きだけどちょっぴり我慢して夏の日盛りもよいしょ働いたよ今でこそ私めは大統領国を司る偉い人でもさ本当はさただのアリ羽目を外してなんちゃがしたいのよねおっとっとっと本文忘れるべからずありのありによるありのための私めは大統領